Asilbek, O'zida menga o'qituvching telefon qildi boya. Kuchda oylik to'lovlar ham o'chmay ekanda. Nima farqi bor to'lab qo'yganimdan o'chadi. Dars pulingni to'lab qo'yganimdan. Ana PUBG'mi bir nima o'ynayotgan ekansan darsga. PUBG emas u dada, PUBG. Nima farqi bor? Menga domillang aytdi shunday deb. O'ynaydiganim ham yo'q edim o'zi. Gap qaytarma deyapman man senga. Ya, Xo'p, xo'p. Kimdi bu? Alo. Ha, hamsiya. Uygaman, uyga. Bo'ldi, hozir boraman. Man hamsiyamga o'tib kelay. Mayli, xo'p. Shu domillam ham har kun telefon qilaverar ekanda dadamga. Dadam nosor qolib ketdi. Hamsiyanka o'tganlardan foydalanib chekolmasam. Asilbek. Ana iflos hamsiyani o'g'li nos chakadigan bo'pti. Ketaman bu yerdan bosh olib. O'tir, o'tir, qimillama. Sen bilan hali gapimiz tugagani yo'q. Yo'q, men bitta narsaga tushunmayapman-da, Asilbek. Nosim qolib ketdimi? Yo, Toshmatni o'g'lini qarada nos chakkan, yosh bola bo'lib turib. Hali kara-karani ham bilmaydi. Sen bilasan? Ha, bilaman. 6 karra 9 nechi? 61. Ha, xo'p. 16 karra 100 nechi? 1600. Ha, bo'pti. To'g'ri. Yo, sen darsga boryapsan-ki, o'yin o'ynamayotgan bo'lsang, nimani o'rganyapsan? Biron nima olyapsanmi darsdan? Ha? Nima endi gapiryapsan? Og'zimga ko'pik yurganda tutab kerak. O'tir, o'tir, hech narsa qilmaydi ko'pik. Yutib yuborsang ketar. Yo, iflos, Toshmatni o'g'li, nos chakkanni qara. Mani o'g'illarim chaksin agar. Sen nima qilyapsan? O'ylan to'ralaymanmi degdimda dada. Ha, keyin ham qilaverasan. Qo'y joyi pilisos. Hali gapim tugagan yo'q. Menga qarasan? Cho'ta shubhali ko'rinyapsan-da. Nos chakmaganmisan? Behkidasan. Sen aniq chakmadingmi? Hozir tez aytishga aytaman, qaytarasan. Bu bog'cha boshqa bog'cha. Bu bog'chada o'ynaydigan bolalarning bog'cha pasi yaxshi narsa ekan. Qaytar. Bog'cha pasi yaxshi narsa ekan. Nima boshdan qaytarmading? Chakdim dada. Qanday ekan? Zo'r. Hozir men senga zo'rni ko'rsataman-da. Sen chakadigan bo'lding. Yana chakasan. Alo. Alo. Asilbek, nima qilding? Ha, kelolman. 6 soatdan beri kutaman seni. Kelib qoldim mana o'zi. Chiroyli kiyinib kelgin, Yuzoshga ketamiz. Assalomu alaykum, hammaga yaxshimisiz? Nima yapsan? Asilbekman. Ye, Asilbek? Nima kiyib oldingiz? Men qon yetib bormayapti-da. Vaqti sovqotyapman lekin. Ye, men qon yetib bormayapti deysanmi? Sen mendan o'tadigan kapillar qon tomirlari o'z funksiyalarini, vazifasini bajara olmayapti. Shuni nima qilsa bo'ladi? Doktorlarga ham bordim, davolanmayapti. Ye, chakirasida men bilaman-da buni yechimini. Ketdik, zo'r joyga olib boraman men seni. Ketdik bo'lmasa. Petrobas, mani qayerga olib kelding? Instagramdan ko'rdim. Yuruvqan senga ham foydasi bo'lib qolar. Usta bu. Ey usta bu. Ye. Nima bo'lyapti ukajonim senga? Ye, usta bu, miyasiga qon yetib bormayapti. Kiyim olgan, qarang. Ha, buni sirkulyatsiyasini to'g'irlash kerak. Bunda bizga yechim bor-da. Mana keladi bunga davo. A few moments later. А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином. И в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо. Фонтанчик с черным. Ye, Asilbek, usta bu nima berdingiz bunga? Skidga tushgan Vertex Santuslardan berdik. O'zi hech narsa qilmaydimi bunga? Hech nima qilmaydi.